السلام عليكم ورحمة الله. خوش قارمزة إخسان جسوي الله ده خالصة. جديم قوش دار سفات ليتسة. منسة عقيقة جسوي الله محمد رفيق عقيقة لارجة. خالصة. جديم رواق لارجة إن شاء الله سفات ليتسة. Allah haqiqamizni go'shtlari tayyor, xudo xolisi. Assalomu alaykum va rahmatulloh hammaga. Ihson go'shtlarimizni bugun so'yilgan inshaalloh. Juda sifatli chiqdi, mashalloh. Dumba charvalari, mayda go'shtlari. Bular mayda qush suyi bilan qo'yin suyilarini chopib tayyor qildim. Ro'zg'orda qildim. Aholisi chiroyli qilib sifatli bo'lishga harakat qilamiz. Inshaalloh. Juda sifatli chiqdi, mashalloh. Dumba charvalari, mayda go'shtlari. Bular mayda qush suyi bilan qo'yin suyilarini chopib tayyor qildim. Ro'zg'orda qildim. Aholisi chiroyli qilib sifatli bo'lishga harakat qilamiz. To'g'rilay joylab beramiz, xudo xohlasa. Judayam bu
خالصه جای رولی. Derecelerden ve görüşler.